Assalomu alaykum kanalimiz kuzatuvchilari. Navbatdagi video yo'riqnomamiz bolalarning emlanish taqvimi yo'nalishiga oid bo'ladi. Osongina amalda bolalarimizni o'sha aynan emlanish taqvimini ko'rishimiz mumkin. Bunda biz odatdagidek MyGo.uz ilovasi orqali o'tamiz. Ilovaga kirgandan so'ng xizmatlar yo'nalishda sog'liqni saqlashni tanlaymiz va bu yerda bolalarning emlanish taqvimi degan xizmati mavjud. Aynan shu xizmatdan foydalangan holatda bolalarning emlanish taqvimini olishimiz mumkin bo'ladi. Xizmatimiz bepul, avtomatik tarzda va biror hujjat talab qilinmagan holatda amalga oshiriladi. Xizmatdan foydalanish qilib keyingi oynaga o'tamiz. Bu yerda demak bizga bolani bir kunidan to 16 yoshgacha bo'lgan araliq davomida aynan emlanish qaysi emlashlarni olish lozimligi bo'yicha demak imkoniyatlar mavjud ekan. Hozirgi holatda deylik 12 oylik holatida taqvimni ko'rish qilamiz. Demak, bizga qo'shimcha ochilgan oynada belgilangan muddatdagi emlanish taqvimi aynan 12 oylikda emlashlar nomi KPK1 demak qizamiq, tepki, qizilchaga qarshi va pnevmo 3 pnevmokok infeksiyasiga qarshi. Demak, oddiy mana shu amal orqali farzandimizni aynan tegishli davrga nisbatan demak emlanish taqvimi bilan tanishishimiz mumkin ekan. Kanalimiz kuzatuvchilari, biz bilan bo'ling va hayotingiz davomida doimiy kerak bo'ladigan zarur xizmatlarda qanday boshqarishni o'rganing. Uydan turib o'zingizni ovora qilmasdan mana shu qulayliklardan foydalaning. Videomiz yoqqan bo'lsa like bosib qo'llab-quvvatlang. Do'stlaringizga ulashing, zarur bo'lgan odamlar bundan foydalansin. Umuman qo'ng'iroqchani agar bosib qo'ysangiz keyingi kontentlarimizni ko'rish imkoniyati bo'ladi. Ishlaringizga omad, salomat bo'linglar. E'tiborlaringiz uchun rahmat.